Elektrolitik dissozialanish 27-chi test o'zbekcha to'plamda, 26-chi test ruscha to'plamda. 34 gram 2 valentli metal sulfat tuzi suvda eritilib 250 ml eritma olindi. Olingan eritmada metal 2 plus va sulfat ionlarining konsentratsiyalari yig'indisi 1.6 mol taqsim litrni tashkil etsa metalni aniqlang. Gidroliz hisobga olinmasin. Alfa barobar 1. Demak, 2 valentli metal sulfatini yozib olamiz. Metal sulfati tuzi suvda eritilib 250 ml eritma olindi. Demak, hosil bo'ladi bundan 2 metal 2 plus ioni va sulfat 2 minus ion. Metal va sulfat ionlarining konsentratsiyalari yig'indisi 1.6 mol taqsim litr. Demak, mana bu yerda ikkalasi 1.6 ekan. Har biri 0.8 0.8 dan bo'lish kerak. Nima sababdan 0.8 0.8 dan teng bo'lishi kerak? Chunki bitta metal hosil bo'lganda bitta sulfat hosil bo'ladi. Ikkalasi teng bo'ladi har doim konsentratsiyasi. O'sha uchun 1.6 ni 2 ga bo'lib 0.8 0.8. Va bundan ham 0.8 dissotsiyalanganligini bila olishimiz mumkin. Endi eritma 250 ml. 250 ml bo'ladigan bo'lsa, alfa 1 degani 100% hammasi dissotsiyalangan degan. 0.8 mol taqsim litr konsentratsiyali tuz 0.25 litr eritmada 0.2 mol bo'ladi. 0.2 mol tuz. 0.2 mol tuz 34 gram bo'ladigan bo'lsa, 1 mol tuzni massasini, ya'ni molar massasi chiqadi bu yerdan. 1 mol tuzni massasini topadigan bo'lsam. Bu yerdan chiqadi, demak 152. 152 96 ni ayiradigan bo'lsam, 56 qolish kerak. 56 bu 96 ni ayirsam 56 qolish kerak. 96 bu nima? 96 bu sulfat qoldig'ini massasi. Ya'ni mana buni massasi. Sulfatni massasi 96, x plus 96 teng 152 bo'lish kerak. Ikkalasining yig'indisi. 96 ni ayiradigan bo'lsam 56 chiqadi, bu temir. Demak, temir sulfat A variant 152 massali bo'ladi. Va o'shanda 250 ml eritmada 1.6 mol ionlar bo'ladi. Javob A varianti.